Yo sen ne mahalle skromit ya mutfağın mı? Ne mi? Sen kız, aş acırasıp kiyeninden beri aş kelinge kün birme yapsan. Bir yılki kumasın tuğmas kelindip haydab soruşken bana. Nimaga ketishga ruxsat so'raysiz shifokordan? Men yaxshiman, xavotirlanma. Kechirasiz. Bizni hech kimdan qasdimiz bo'lmaydi. Shahlo, tuzumisan? Yaxshiman. Ohma qilurmanglar. Men bilan ishlaring bo'lmasin. Sinam, men ham erim bilan uncha oson yashamadim. Feli yomon edi. Şundoq rash qilardiki, u yoq bu yoq yo'q. Ha, opajon, bilaman-ku. Xudo rahmat qilgur, eringiz juda qattiq rash qilardi. Ittana, bittana rash qilaverardi-ya. Shunday, shunday ha. Ha, mana shu shifoxonaga ham o'zi bilan birga olib kelib, birga olib ketardi. Ha. Nimasini aytasiz? Hiç esimden çıkmaydı. Bir sefer kışlağda yük maşinasında tarvuz satıp yürüşken idi. Konu koşunlarını oluyetkenini kurup meniyem olgim geldi. Tarvuz olaman deyip iki de yine olay deyip balığa kap ketken. Tarvuzunu pulunu alıp çıkıyetkenimde rahmatli erim işten kep kaldı. Uyga kirishim bilen doppaslab ketsa bar mı? Hayron qolganman. Nima gunoh qildim desem? Pul uzatayotganingda tarvuzchini barmog'iga qo'ling tegib ketdi. Ab, tarvuzchini barmog'ini tekkanni men sezmadim-u, siz qayoqdan sezdingiz desam? Ha, senga yoqib ketganda. Voy astagfirullah. Mas bo'lib qolgansan deydi. Toba. Voy toba. Rahmatli edi bunaqa gaplaridan kulishimni ham, kuyishimni ham bilmay qolganman. Toba. Ha, opajon, nimasini aytasiz? Oldingi erkaklarni rashki ham, oriyati ham juda kuchli bo'lgan. Hozirgilarda rashk ham yo'q, or ham yo'q. Shuning uchun ayollarimizni ko'pchiligi yomon yo'llarga kirib ketishyapti-da, opa. Shunday sinam, shunday. Mayli. Opajon, endi siz yaxshilab damingiz oling. Dorilaringizni vaqti-vaqtida iching. Ha, bo'pti. Endi men borib, boshqa kasallarni ham bir tekshirib, sog'lig'idan xabar olay, opa. Xo'p, mayli. Xo'p. Mayli. Yaxshi o'tiring. Thank you.
Men bu yoqdaman Sabir aka. Ha, yaxshi keldingizmi? Hech kim ko'rmadimi? Ha, yaxshi. Ha. Darvozadan kirayotganingizda hech kim ko'rib qolmadimi? Kim ko'radi? Ko'chada it ham yo'q mendan boshqa. Ha, it ham ko'rmasin aka. Aniq qara desa, hech kim yo'q edi-ya. Biroq ko'rmaganiga ishonchingiz komilmi? Hech kim ko'rmadi. İçkariga kira qoling. Mana bu uygami? Ha. Rashidjon o'g'lim. Gulchehraxon qizim. Sizlarni qanchalik sog'inganimni bilsanglar edi. Ey Xudoyim. Farzandlarim yonginamda bo'lsa-yu, ularni diydorini ko'rmasdan ayriliqda yashasam, o'zing menga yordam ber. Xormang Umidaxon. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, yo'q, charchamadim. Umidaxon, men bugun siz bilan hamma narsani dangal gaplashmoqchiman. Shuncha kutdim. Yetar. Axir qachon nikoh o'qitamiz? Tanish bilishlarga, qarindosh urug'larga qachon ma'lum qilamiz? Qachon men sizni uyimga olib ketaman? Yolg'izlikda qiynalib ketdim axir. Olim aka. Bir kuni Alloh nasib etganda bo'lib qolar. Hozir ko'nglimga sig'mayapti to'g'risi. To'g'ri-ku-ya Umidaxon, lekin yolg'iz erkakka qiyinda. Iltimos. Meni tushuning. Rostdan ham ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Farzandlarimni mendan ayirsalar, men qanday qilib yashayman? Shuncha yil farzandlaringizni ko'rsatishmagan, nima? Endi ko'rsatisharmidi? Undan keyin eringiz boshqasiga uylangan bo'lsa, nega umidingizni uzolmayapsiz? Men erimdan umidimni uzib bo'lganman. Meni dardim faqat farzandlarim. Bir kun erimga insof kirib qolar. Bolalarimni menga qaytarib berar degan umid bilan yashayapman. Agar sizga turmushga chiqsam, bolalarimdan butkul ayrilaman. Keyin undan keyin ularni menga umuman ko'rsatishmaydi. Umida, axir olim aka. Iltimos. Meni kechiring. Eh, Umida, Umida. Assalomu alaykum.
Va alaykum assalom. Umida. Umida, tinchlikmi? Olim aka g'azab bilan chiqib ketdilar. Keling, Hidoyat, o'tiring. Unga nimadir bo'ldimi? Janjallashib qoldinglarmi? Nimasini aytasiz? Tinchlikmi? Xudoy, ko'rmaysizmi? Men bolalarimni sog'inib, ertayu kech ularni dardida yuribman-u. Olim aka bo'lsa tinmay turmush quraylik deydilar. Olim juda ham yaxshi yigit, Umida. Turmush quraylik desa, nimasi yomon? Hali yoshsiz, Umida. Taklifini jon deb qabul qilmaysizmi? To'g'ri. Olim aka yaxshi inson. U bilan baxtli bo'lishim aniq. Lekin bolalarimsiz baxtli bo'lishim mumkinmi? O'zingiz o'ylang. Turmushga chiqsam, erim battar mendan nafratlanadi. Undan keyin bolalarimni umuman ko'rsatmaydi. Umida. Judayam bir ko'ngli bo'sh ayolsizdi. Bolalar sizniki. Ularni siz dunyoga keltirgansiz. Oqsud berib katta qilgansiz. Na eringizni, na qaynonangizni haqqi yo'q bolalaringizda. Sizdan ularni tortib olisha olmaydi. Yaxshisi bir yaxshi advokat toping-da eringizni sudga bering. Bir advokat tanishim bor edi. Agar raqamini topolsam, siz bilan tanishtirib qo'yaman. Hidoyat. Bu advokat qachon ishimni ko'radi-yu, qachon sud bo'ladi? Ungacha bolalarimni ko'ra olmay yuraveramanmi? Hidoyat. Negadir shu kunlarda ko'nglim juda ham g'ash. O'g'lim bilan qizim tinmay ko'z oldimdan o'tayapti. Erim qamalganda qaynona qaynotam bolalarimni olib ketganda bolalarim juda kichkida edi. Hozir bolalarim ancha katta bo'lib qolishgan. Maktabga chiqishgan. Bo'lmasa, Umida, bunday qiling. Yaxshisi siz borib bolalaringiz bilan ko'rishib gaplashing. Lekin erim, qaynona, qaynotam ham ko'rsatishmaydi deb bolalarimni, Hidoyat. Qanday qilib gaplashaman? Axir ular kep-ketdi bo'lib qolishgan deyapsiz-ku. Maktabini oldiga boring. O'qishdan chiqishini poylab turing. Sovg'a salomlar, shirinliklar olib boring, ko'nglini oling, gaplashing ular bilan. Yaxshilab tushuntirsangiz, hammasiga aqli yetadi bolalarni. Qizim birinchi sinfga chiqqanida, qizim boradigan maktabiga izlab borgandim. Xuddi meni borishimni bilganday, erim oldimdan chiqib qolsa-di. Yo'q, ko'rmaysizmi? Xuddi itni haydab solganday, haydab solgan edi-ya. Nima emish? Sen qizimni ongini buzasan. Qizim hozir yangi onasi bilan baxtli. Seni ko'rsa, ruhiyatiga salbiy ta'sir qiladi deydi-ya. Voy. Shundan keyin men ahmoq ham bolamga salbiy ta'sir ko'rsatmasin, ruhiy holati buzilmasin deb ha bo'pti deb ishonib ketaveribman. Umida. Farzandlaringiz o'gay onani qo'lida balkim yaxshi yashayotgandir. Lekin bilasizmi?
o'z onasini o'rnini hech kim bosolmaydi. Bolalaringiz ulg'aygan sari nega ona meni ko'rishga kelmayapti? Tuqqan onam tirik bo'lsa-yu bizni ko'rishga kelmasa degan o'kinch bilan yashashadi. Bu hol ularni ruhiyatiga bundan-da og'ir botadi, shuni tushuning umida. To'g'ri aytasiz. Bolalarimni oldiga boraman. Ular bilan gaplashaman, Hidoyat. Ularni mahkam bag'rimga bosganimcha ularsiz yasholmasligimni aytaman, Hidoyat. Ha. Sog'inganimni aytaman. Menga farzandlarimdan boshqa hech kim kerak emasligini tushuntiraman. Hidoyat, rahmat sizga. Menga ancha dalda berdingiz. Bu haqida o'ylamagan ekanman. Rahmat. O'zimni dardim bilan bo'lib sizdan xolaqvalam so'ramabman. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Allohga shukr. Yaxshi yuribsiz. Qizim bilan mazza qilib yashayapmiz. Qizingiz bilan yaxshimisiz? Katta bo'lyapsizlarmi? Shunaqa. Allohga behisob shukr qilaman. Yomon insonlar jazosini oldi. Men esa qizim bilan baxtliman. Allohga shukr. Allohga shukr, Hidoyat. Opa, yomon bo'libdi-ku. Endi nima qilamiz? Bilmadim, Sobir aka. Juda ham asabim buzilyapti. Kamiga anu kampirni chala qolgan ukolini qiladigan hamshira topishim kerak. Topma. Nima qilsa qilsin. Ukolim qolib ketyapti desa, kasalxonada yotish kerak edi. O'zingiz chiqib ketdingiz deb aybni o'ziga qo'yib olgan. Tushundingmi? Kallangni ishlatgan. Shunday desam darrov erimga chaqadi. Keyin menga erim telefon qilib asabimni egovlaydi. Bo'pti, men narigi mahalladagi Dilbar hamshirani gaplashib beraman. Ko'li nechi mahal o'zi? 2 mahal. Gaplashib senga natijasini aytaman. Rahmat Sobir aka, yaxshi ham borsiz. Xo'sh, qachon va qayerda uchrashamiz endi? Bilmasam, boshim qotdi. Yana seni uyingda uchrashaversak-chi? Voy, esiz joydami? Qanday qilib? Axir qaynonam bor-ku. Qaynonang boshqa xonada yotadi-ku. Bolalar-chi? Ularni endi boshqa xonada yotqiza olmayman. Qaynonam sezib qoladi. Uf, juda ham qo'rqoqsan-da. Bolang yosh-ku. Bir uxlasa qotib uxlaydi. Bilib o'tiribdimi? Yo'q, Sobir aka bo'lmaydi. O'sha kuni ko'rdingiz-ku, o'g'lim uyg'onib qoldi. Qayerdan joy topamiz unda? 5-6 sekundda joy topishim mumkin. Ammo uyingdan chiqib keta olmaysan. Qaynonangdan qo'rqasan. Ha, nima qilay, Sobir aka? Chorasizmanda. Ha, tushunarli. Men bilan uchrashgin kelmayapti, shundaymi? Bahona qilyapsan. Joningga tegib ketdimmi? Men bilan orani ochmoqchimisan? Lekin bilib qo'y, bu senga qimmatga tushadi. Birga o'tkazgan kunlarimizni videolari bor menda. Nima? Tushunmadim sizga. Nimalar deyapsiz? Siz hali meni qo'rqityapsizmi? Voy, meni hayratga solyapsiz. Nahotki shunaqa o'ylasangiz. Nahotki meni sevmasangiz. Sevaman, o'laman, kuyaman degan gaplaringiz hali hammasi yolg'onmidi? Hammasi rost. Lekin hech bir ayolni meni o'yin qilib tashlab ketishiga yo'l qo'ymayman. Agar shunday qilsa, men undan o'chimni olaman. O'lsam ham sizdan kechmayman, Sobir aka. Nimalar deyapsiz o'zi? Meni qo'rqitmang, jonim. Agar shu gaping rost bo'lsa, joy top. Voy, ayol boshim bilan qayerdan joy topaman men? Bilmayman. Ayol kishi makri 40 tuyaga yuk bo'ladi. Senga o'xshaganlar 40 ming tuyani ham qoritadi. O'sha makkorligini ishga sol.
Sabır aka, tushunmadim. Nimaga menga bunaqa qo'rs gapiryapsiz? Nahotki men sevgan Sabır aka siz bo'lsangiz. Savolga yarasha javob degan gap bor. Sen o'zgarsang, men ikki barobar ko'p o'zgaraman. Men o'zgarganim yo'q Sabır aka. O'zgarganim yo'q, o'zgarmayman ham. O'sha-o'shaman. Sizni yorqinoyingizman. Joy topishinga qarab ko'ramiz-da, o'zgarganmisan, o'zgarmaganmisan? Keyin gaplashamiz. Uf. Oyim, sayoq yursang, tayoq yeysan der edilar. Nega ham oyimning gaplariga kirmadim ha? Onam ketma deb ortimdan norozi bo'lib qoluvdi. Mani gapimga kirmasang, seni xudo uradi degandi. Hech oyimning gaplariga kirmadim. O'g'irlik qildim. Senga qo'shilib men ham yomon qizlarga qo'shilib ichib chekib yurdim. Bo'ldi qillaringni. Ko'z yoshlaringdan nima foyda? Ish qilish kerak. Bir odan chiqib ketishi yo'lin topish kerak. Opa, shu ahvolimizda nima ham qilardik? Hozir amallab bir odan chiqib ketaylik. Keyin hamma xotinlarni olamiz, qochamiz. Voy. Nimalar deyapsiz, opa? Bizni otib o'ldiradi-yu bular. Bula hali mandan ko'radiganni ko'radi. O'chimi omin, o'lib ketadigan ahmoq yo'q. Ochildim opa. Bo'lmayapti. Ocholmayapman. To'xta opa. Men bir urinib ko'raychi. Qani menga bering opa, men urinib ko'raychi. Ma. Hozir. Ana ochildi. Barakalla. O'zi qulfni ochishi o'g'rilarga chiqargan. Xos ketamiz. Faqat dovush chiqarmanglar. Xo'p. Qorovullar xoyna-xoy. Ko'rinmayapti. Yo ovqatlanishyapti, yo uxlashyapti. Sen ikkaloy yotoqxonaga borasan. Xo'p. Hamma xotinlarni olib ko'cha tarafga, darvoza tarafga borasanlar. Aha. Darvozani oldi ko'rishamiz. Siz qayoqqa opa? Mana Kerim bilan hisob kitobim bor. Axir bepul ketolmaymiz-ku. Unda men ham siz bilan boraman. Yo'q. Ikkaling ayollarni olib chiqib ketasanlar.
Agar darvazani oldiga men yetib bora olmasam, eshik tagidagi qorovullar bir yo'li qilib dala tarafdan qochib ketasanlar. Aha. Dalani orqa tarafida bitta uy bor. U yerda o'zbek bolalar ishlaydi. Ha. O'shalarni oldiga borsanglar, meni aytsanglar, men ularga aytib qo'yganman, sizlarga yordam beradi. Tushundinglarmi? Xo'p. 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 Mendan xavotir bo'lmanglar. Men albatta yetib boraman. Ko'rishamiz, qani ketdik, sekin. Davay, davay. Tez, tez, tez. Ye, buvijon, ish qilyapsizmi? Ha. Ish qilmay, onam o'zlar qiladi. Yana kasal bo'lib, mana siz yozib qolsangiz-chi? Men ancha yaxshiman. Tuzalib chiqdim-u, bolam? Buvijon, sizni juda ham sog'indim. Voy, men ham seni sog'indim. Uyimizni sog'indim. Shuning uchun doktorlarni qo'yar qo'ymay chiqib oldim mana. Buvijon, sizga bir narsa aytaymi? Men tunda dadamni ko'rdim. Voy, qayerda? Televizordami? A? Yo'q, yotoqxonada ko'rdim. Yotoqxonada uxlayotgandilar. Voy. Yotoqxonada? Ha, voy. Nima deyapsan, o'g'lim? Bilasizmi, oyijon? Bolam dadasini juda ham sog'inib ketibdi-da. A, o'g'lim, kechasi bilan bechora dadam deb alaqsarab chiqdi. Uni ustiga rossa istmasi baland bo'ldi-da. Oyi, kasal bo'lmadim. Kasal bo'lmadim. Sen chimordi. Sen qayerdan ham bilasan? Mana men bildim, isming chiqqanini. Bechora bola dadasini sog'inganda. Dadam keldilarmi deb. Voy, bolam. Yuragi ezilib ketdi bola bechorani. Tushiga kirgan shekillida dadasi. Voy, bechora bola. Kechasi turib, dadam qanilar deb so'rasa bo'ladimi? Ha, dadasini bo'lsa parvoyi palak. Yuribdilar Rossiyada ishlab. To'g'rimi, Begzodchi? Ha, dadam xuddi uyda uxlab yotgandek ko'rdim. Voy, bolam. Juda sog'inganidan-da, oyijon. Bilasizmi, ko'rpa to'shaklar ham, yostiqlar ham, ko'chadagi mushuklar ham hamma ko'ziga dadasi bo'lib ko'rinyapti-da, oyijon. Kimni ko'rsa dada deydi. Haqiqatan sog'inganda, bilasizmi, anu sahroda yursa ham odam chanqab ketsa, uzoqdan suv ko'rinadi-ku. Ha, shunaqa dadasi ko'ziga ko'rdi. Voy, bolam bechara, voy bolam. Ey, o'g'lim, hadib dadangni gapirib, buyingni yuraklarini ezavermagin. Buying ham sog'inganlar dadangni. Xo'pmi? Yur. Buyingni ko'p, xo'p, boshlarini qotirma. Voy, nima qilyapsiz, oyijon? Ha, nima edi? Men ham sog'inib ketdim-da. Ha, bering, meni o'zim artaman. Tezroq kela qolsaydi. Yo'q, bo'lmay. Uydagi bolalariga egalik qilsa ko'nglim xotirjam bo'lardi. Ming marta aytdim. Yig'ishtir chet elda yurishni dedim. Qani endi quloq solsa. Bolalar otasiz katta bo'layapti. Bora-bora nabiram ham otasiz o'sishga o'rganib ketadi. Otaning o'rni yo'qoladi hayotda. Bu juda yomonda, kelin. Bola ota tarbiyasini o'rganishi kerak. Ha, oyijon, to'g'ri aytasiz-u, lekin o'g'lizam nima qilsinlar? Tirikchilik uchun o'zga yurtlarda sarson bo'lib yuribdilar-da. Shunday. Bu yoqda ko'ryapsiz. Erkaklarni ro'zg'or tebratishi qiyin bo'lib ketdi. Hammasiga qanoat qilish kerak, kelin. Bu zamonda hech kim ochidan o'lgani yo'q. Oyi, shunaqa deysiz-u. Lekin hozir hech kim faqat ochdan o'lmaslik uchun yashamayapti-da. Ha, orzu havas degan narsa bor. Bolalarni kelajagini yaratish uchun ham pul kerak.
Koşa koşa uyu kuruş gerek, koşa koşa maşina haydaş gerek. Ha. Vay tobe. Bu yurda işlep ortarıp bulma yaptı da. Bolalarının okuşu, koşumça okuş, tu gerekler. Bularına hamması pul gerek Aycan. Siz kayırdan bulardınız bularına. Vay vay. Bolamını okutaman. Adam kılaman degen ota analar. Mana şunaqa harajatlarga bardoş beriş gerek. Doğru aytasız. Aks holda ular ham ertaga mardikorchilik qilishdan boshqaga yaramaydi. Oldingi zamonda bolalar faqat maktabni o'zida o'qib qolib, katta-katta o'qishlarga kirib ketishgan. Kalla bo'lsa, qo'shimcha darsni o'qishi keragi yo'q. U boshqa asr edi. Hozir boshqa zamon. O davrlar allaqachon o'tib ketdi. Zamon o'zgardi, oyijon. Hozir bolaning kallasi kompyuter bo'lsa ham, qo'shimcha darslarga bormasa o'qishga kira olmaydi. Ballari yuqori. Voy, tavba ey. Zamoningizga o'tchisin. Tavba qildim. Endamasa gapiraman. Mayli, oyijon, men uyda ish qilayotgandim. Ha shu ishlarni nima qilasiz? O'zi tobingiz bo'lmasa, o'zim qilardim. O'zi kechagina artgandim-ku, oyijon. Ha endi. Endi nariga oyna bu oyna bilan boshqacha bo'lib qoladi. Xo'p, mayli, mayli. Unisini ham artish kerak. Bo'pti, mayli, xo'p. Xo'p. Mayli, oyijon. Men o'zim artaman. O'zimni chaqqan oyijonim. Bo'pti, boring. Bo'pti, ishlarimni qila qolay. Ishlaringizni qiling. Bo'lar ish bo'pti. Kelinim Shirley. Erini sog'inganda. Nevaram ham otasini juda sog'ingan. Kelinim ham rosa qiynalyapti. Ammo lekin juda bardoshlida kelinim. Chidamli, juda sabrli bechora. Baraka topsin bu kelinim, baraka topsin. Qandoq kelinim bora. O'chir dedim. O'chir ovozingni. Troningdan. Tor. Faqat otma. O't. Aqlli qiz bo'lsang. O'ldirmayman. O'g'limga ming tayinlaganim bilan baribir buvisiga valdirab qo'yadi ahmoq bola. Axir o'sha kuni dadangni tushingda ko'rding deganimda gapimga ishonganday bo'luvdi-ku. Yana nima jin urib o'sha voqeani eslatyapti ekan, ha? Yoki mendan qo'rqqanidan o'zini gapimga ishongandek ko'rsatdimikan, ha? Ha. Boshqa narsa esida qolmaydi. O'sha kungi voqea esida qolganinichi. Dadamni ko'rdim deydi-ya, tomdan tarisha tushganday. Ha, qaynonam sezib qolsa nima bo'ladi? Agar o'g'limni gapini eshitib qolib, gapni burib yubormaganimda, oxirigacha maydalab ipidan ignasigacha so'raverardi. Shum kampir. Uff. Jonimga tegib ketdi hammasi. Endigina baxtli yashayotgandim-a? Shuni ham xudo ko'p ko'rdi shekilli. Sobir aka ham qiziq.
uyingda ko'rishaylik dedi nuqul. Uyimda ko'rishi bo'lar ekanmi? Shunkam bir qaynonam bo'lsa. Axir erkakmisan? Ha, o'zing joy top. Yo, shu ishni ham men qilishim kerakmi? Oy, hamma erkaklar bir go'r shekilli. Faqat o'ziga qulay bo'lgan tomonni o'ylashadi. Yana sevaman, o'laman deydi. Bilasizmi, siz kasalxonada yotganingizda men sizning xonangizda uxladim. Yoki shunga o'xshash biror bo'lmadi. Voy, mening xonamda uxlading? Ha. Shu yerdami? Ha. Ha, nega o'zlaringning xonalaringchi? Savolik qildimi? A? Oying meni uyimizda yotamiz dedimi? Yo'q. Oyim o'zimizning xonamizda uxladilar. Faqat men shu yerda uxladim. Voy. Voy, nega axir? Oyim kasal bo'lib qoldilar. Meni yo'qmasligi uchun alohida uxlashimiz kerak dedilar. Ha, oying qanday kasal bo'pti? Ha, menga kasalman demagandi-yu? Bilmasam, gripp bo'ldim dedilar shekilli. Tovba. Qachon gripp bo'lib, qachon tuzala qoldi? Qiziq. Bir kungina kasal bo'ldilar. Ertasi kuni tuzalib ketdilar. Voy tovba. Gripp bir kunda tuzalar ekanmi, bolam? Bilmasam buvi. Ha, tuzalmaslikni iloji ham yo'qda. Shuncha ishi bor bechoraning boshida. Kelinim sho'rlik, qiynalib ham qoldi. Ham erkak bo'lib, ham ayol bo'lib. Ha, oson emas unga. Yordudum senga. Qo'y boring qo'limni. Iltimos qilaman sizdan. Iltimos. Qo'y boring deyapman. Qo'y boring. Qo'y boring iltimos. Iltimos. Kamola. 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 Ha, tinchlikmi? Kamolani ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Muqaddas opa hammani bu yerdan olib qochib ketyapti. Kamola yo'q. Siz uni rostdan ko'rmadingizmi? Yo'q. Voy. Voy. Kamola. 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 Qo'y boring, iltimos. Muncha nozlanasan. Qo'y boring iltimos, qo'y boring. Menga qara. Otib tashlayman hozir, tushunyapsanmi? Bo'ldi, o'zingni bos. Ya. Yur, yura qol. To'xta. Come on, sen chiqish eshigiga bor, tezroq. Bor, katta darvoza tomonga bor. Hamma qizlar o'sha yerda. Xo'p, sizchi? Sen boraver, men bilan shi bo'lmasin. Bor. Bor, Kamola. Siz qop ketmaysizmi? Yo'q, yo'q, boraman. Xo'p. Jonim, iltimos, bor, ket. Bor, ket. Xo'p.
Ket dedim senga bor. Shuni bilib qo'y. Seni birinchi ko'rganimda yo'q sevib qolganman. Faqat shuni unutma jonim, iltimos. Ket. Bor. Nima men bilan xayrlashyapsizmi? Yo'q, shunchaki aytayapman xolos. Bor, ket. Men ham sizni sevaman. Buni endi anglab yetdim. Tezroq keling, men sizni kutaman, tezroq keling. Xo'p, bo'pti, bor. Xo'p. Boshimga balo orttirdim shekilli. Sobir akam ham shantajchiga o'xshaydi. Joy topolmayman deganimga shuncha gapni gapirib tashadi-ya. Sevib qoldim degani ham yolg'on ekan, pastkash. Boshidan reja tuzgan ekan. Agar salgina noto'g'ri harakat qilsam, shantaj qilaman deb videolarga ham olib qo'ygan ekan, yaramas. Nahotki sezmadim. Uf, bekor qildim. Bunaqa pastkash erkaklardan hamma narsa kutsa bo'ladi. Ertaga sal oramizga sovuqchilik tushsa ham, olgan videosini ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuborishdan ham tap tortmaydi bu pastkash. Ey xudoyim, endi nima qilaman? Yaxshilab o'yla, o'yla. Shuncha aqling bilan qovun tushirding, ha ahmoq. Ha uchrashib yuraman desang, erkak zoti quriganmidi? Sal soddaroq, gulroq erkakni ushlamaysanmi? Bu sharmanda shantajchi erkak qayerdan ham yo'liqdi o'zi menga. Uf, hozir nima bo'lsa ham unga yomon gapirmasligim kerak. Nima desa xo'p deyishdan boshqa ilojim yo'q. Aks holda sharmandam chiqadi. Payt topib, sekin oramni ochaman. Balki o'zini sharmanda qiladigan biror yo'lini o'ylab toparman. Ey xudoyim, aqlingni ishlat, aqlingni ishlat. Uf, aqlim ham umuman ishlamayapti. Ay, ketdik, yuringlar. Ketdik. Davay, qizlar, tez, tez, tez. Yuringlar. Yuringlar. Tezroq bo'linglar. Yuring, yuring, tezroq. Tezroq yuring. Davay, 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 davay. Tez, tez, tez. Hozir, hozir. Yugurlaring. Ketdik. Yugurlaring tez. Qayerdasan, ey? O'ldirding ya, baribir, ablah. Kechir. Kamola yoningga bora olmayman, kechir. So'zimda tura olmadim. Kechir. Bolam.
bolam. Şu kesel bo'lsam, bolamga ham yo'qib qolmasin deb uni alohida yotqizgandim. Ha, shunaqami? Hozir yaxshimisan? Ha, yaxshiman, oyijon, yaxshiman. Sizlarni mendan tortib olishdi, jon bolam. Uydagilar biror nima deyishdimi? Dadang bilan buving bizni ajratib olishdi. Sizlar hali kichkina edinglar, hech narsani tushunmasdinglar. Endi yuringlar, tushuntiray deyapman. Bolalaringiz ancha paytdan beri sizni ko'rishmagan uchun begona sirashgan. Ha, boshida va'dalaringiz qop-qop edi-ku, Sobir aka. Hali birgalikda sen bilan ko'p ishlar qilamiz.